hozir yig'lavoray deb turibman da, ishonsangiz. Bir ishdan qisqartirilganda 46 ta o'zbek qisqartirildi. Nimagaki hamma stolovilar yopildi. Reys yo'q. Peron degan katta stolovimiz qoldi. 2000 ta odamga ovqat qilardik oldin, hozir shundan 800 tasi qolgan. O'sha yerga navbat bilan ishlatyapman. Bolasi kasali bor, xotinni tashlab kelgani bor. Yuragim qon bo'lib ketyapti-da, qachon tugar ekan bu? Har kun telefon qiladi qizlar. Opa, qachon ishga chiqamiz? Opa, ishga chiqaymi? Opa, jon bir narsa qiling, qarzim bor deb. 46 ta odam hozir ishsiz uyda o'tiribdi. Vladimir Putin Rossiyada dam olish kuni tartibini 30-aprelga qadar uzaytirdi. Bu esa yuzlab Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlarini ishsiz va pulsiz qolishiga olib keldi. Assalomu alaykum. Mana shu karantin va koronavirus munosabati bilan bizni ham ishxonamizdan Clean Air va Facilicom personal servis kompaniyasi tomonidan ishlayotgan barcha o'zbekistonlik, tojikistonlik fuqarolar vaqtinchalik uyga javob berilgan, ishsiz. Barcha joyda oylik haqqi, ish haqqi saqlanib qolishi sharti bilan javob berilgan bo'lsa, Facilicom va Clean Air'da bu qonun hech qachon kor qilmagan. 46 nafar ishchi hozircha uyda. Endi karantin tugab, oshxonalar 6 ta tez xizmat ko'rsatish restorani yopilgan. Ayrim tashkilotlardagi reyslar kamaygani sabab bortlarga ovqat tayyorlashda ishlayotganlar ham uyga javob berilgan. Karantin tugaguncha deyilgan. Endi karantin tugagandan keyin ham qaytadan meditsina ko'rigidan o'tkazib, keyin ishga qabul qilinishi aytilmoqda. Ayrim tashkilotlardagi muhojirlar vaqtinchalik ishsizlik tufayli emas, korxona va muassasalarda shtatlar soni qisqarishi ortidan ishsiz qolishgan. Oshxonada ishlaymiz, xo'jayinim povar, men idish tovuqich pasuda moyishsa bo'lib ishlayman. Hozir mana ahvolimiz juda tang, chunki karantin Rossiyada mana kecha yana cho'zdirildi 30-aprelgacha. Bu albatta bizga juda katta muammo bo'ldi, chunki biz migrantlarga ish to'xtatilgandan keyin hech qanaqa oylik maosh to'lanmaydi. U faqat Rossiya fuqarosiga tegishli oyliklar saqlanadi, ularga to'lanadi. Bizga esa yo'q. Bizga juda katta pand berdi. Negaki ishlamaymiz, ish maoshimiz yo'q. Uning ustiga biz patent to'laymiz har oy. Patentimizni hozir mana 19-martda men to'ladim. Har 19-chisloda to'lashim kerak. 19-aprel mana kelyapti. To'g'risi yuragim orqaga tortyapti. Qanday to'layman deb. Chunki bu yerda men hali Mart 20-sigacha ishladim, shu bilan yopildi ishxonalarimiz. Martni oyligini biz aprelda olishimiz kerak. Biz hali mana fevralda oyligini oldik-ku, lekin o'sha narsaga biz mana martnikini kvartirasini to'ladik. 6000dan 12000 xo'jayinim ekanamiz. Yana 5000 qancha patentga to'ladik mana 19-martda. Yana bu yog'ini bilasiz, produktlari, oziq-ovqatlari ham sezilarli darajada narxi oshdi. Shuni hisobiga biz judayam boshimiz berk ko'cha kirib qoldik, nochor ahvolga tushib qoldik desak ham bo'ladi. Biz deganimizda men migrantlarni nazarda tutib aytyapman. O'zim ham judayam o'ylanib qoldim, chunki to'g'risi menda 6 oylik hozir homilam bor. Bilasiz, homilador ayollar tez-tez yeb turish kerak, ko'rinib turish kerak. Bu yerda hozir men poliklinikaga chiqib ko'rinishim uchun men juda ham katta summa so'raydi bizdan. Katta pul to'laymiz. Shuning uchun bizga bu karantin e'lon qilingani bizga juda ham
katta zarba bo'ldi. Hozir uyga ketaylik desak, O'zbekistonga charter reyslar ham yo'q. Birdaniga 15 martdan keyin 16 mart kuni yopildi chegaralar. Agar shu narsani oldinroq e'lon qilinganda yoki biror narsani biz bilganimizda shunga qarab harakat qilgan bo'lar edik. Endi biz bilganimiz yo'q hozir. Uyga ham pul jo'nata olmaymiz, uydan ham pul ololmaymiz. Chunki judayam rubllar, dollarlar narxlari oshib ketdi. Hozir to'g'risi qornimizga zo'rg'a yetkazyapmiz. Kvartiramizda mana 7 ta O'zbekiston fuqarosi yashaymiz. Hozir hammamiz uydamiz, hammamiz. Ko'chaga chiqishga ham bo'lmaydi. Chunki ko'chaga chiqqanimizdan keyin karantin qoidasini buzyapti deb bizni spes priyomlarga olib ketishyapti. Hozir ko'chada hech kim yo'q. Tun bo'yi biz migrantlar ko'zga tashlanib qolamiz. Shuning uchun biz patent to'lamaylik desak, ko'chaga chiqishga mana aptekalarga men hozir tun bo'yi doktorga borishga ham qo'rqayapman. Birinchidan pulim yo'q, ikkinchidan hozir dokumentlarim bundaqa bo'lib ketadimi deb qo'rqayapman. Hozir 19 aprel kelyapti, mana patentimni to'lashga to'g'risi endi pulim yo'q, endi buyog'iga to'lolmayman, aniq bu narsa. Shuning uchun bu Rossiyadagi karantin e'lon qilingani biz migrantlarga judayam katta minus bo'ldi. Bilmadim endi. Hozir hammamiz boshimiz berk ko'chaga kirib qoldik. Faqat Allohdan so'rayapmiz, yaxshi bo'lib ketsin. Nafaqat shu ishimiz uchun emas, hammani sog'lig'ini so'rab, uyda o'tirib o'zimizni ehtiyot qilyapmiz. Lekin ishimiz bizga ko'p pand berib qo'ydi. Mana hozir judayam qiyin pulsiz yashashda. O'zbekistonda bo'lsa mana qo'ni-qo'shnini ko'rasiz, nima qilasiz, so'rab turasiz, amallaysiz, qarzga olasiz. Bu yerda unaqa narsa yo'q, uni hamma biladi. Bu yerda tanish bilishchilik yo'q, qo'ni-qo'shnichilik yo'q. Bizda poddeshka qiladigan hech kimimiz yo'q. Hamma o'zi hozir o'zini zo'rg'a qornimiz to'yg'izyapmiz. Xullas, bizga karantinda katta minusi shunday bo'ldi. Ilohim, endi hamma yaxshi bo'lib sog'ayib ketib yo'lga tushib ketsin. Ilohim, eson-omon O'zbekistonga bolalarimiz bag'riga qaytaylik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.